kollasın yaratken igem uzadan uzgaga muhtaç kalmasın ahirge bir günlük ömrün kalsa ham hayatta hiç kimge künün kalmasın mendesin kollasın yaratken igem uzadan uzgaga muhtaç kalmasın ahirge bir günlük ömrün kalsa ham hayatta hiç kimge künün kalmasın. Assalomu alaykum atbaxt aka. Va alaykum. Tanishi, bu otaxonning qizlari. Mohinisa. Bula sizga aytganim, Abduvaxt aka. Otaxonani boshqaruvchisi. Abduvaxt, Abduhalimovich. Tushunarli. Otaxon qiziman deng. Shunaqa. Shu paytgacha siz haqingizda eshitmagan ekanman. Men haqimda ko'pchilik eshitmagan. Bo'lishi mumkin. Lekin otangiz judayam yaxshi odam. Ko'p odamlarga yaxshilik qiladi. Yordam beradi. Qo'limizdan kelgancha ularni davolatyapmiz. Harakat qilyapmiz. Singlim, siqilmang. Xudo xolisi hammasi yaxshi bo'ladi. Otamni qanaqaligini o'zim juda ham yaxshi bilaman. Menga eslatib turish shart emas. Har holda otamni sizdan ko'ra ko'proq yaxshi bilaman. Bu deyman. Otangizni ja yoqtirmaysiz shekilli. Yoki nima? Qanaqadir muammolar bo'lgan. Sizga nima? To'g'ri. Oilaviy ishlarga aralashishga haqqim yo'q. Unda aralashmang. Lekin Otaxonni o'zi ekansiz. Qoyil qoldim. Men otamga umuman o'xshamayman. Bu gapingizni bir gapirdingiz, boshqa gapirmang. Tushundingiz-a? Keyingi safar ogohlantirib o'tirmayman. Mayli. Asabiylashmang. Hozir sizlarga qiyin. Xudo xolisi, yaxshi narsalar haqida o'ylang. Lekin bir narsani tushunmayapman. Xo'sh, nima ekan? Otangizni uncha yoqtirmasangiz. Bu yerda nima qilib o'tiribsiz? Otamni qanaqa qiynalayotganini tomosha qilyapman. Tushundingizmi endi? Endi yo'lingizdan qolmang, marhamat. Tanishganimdan xursandman. Nega unaqa gapirdingiz? Axir, nima bo'lsa ham, otangiz bo'lsa. Keyin uni ustiga oilaviy sirlarni boshqalarga aytmagan yaxshi. Sizni ham ishingiz bo'lmasin.
Kimsiz işlerimga aralashasiz? Boring ishingizni qiling, nima qilib o'tiribsiz yonimda? Xo'p. Keldim. Ha, o'sha manzilga keldingizmi? Ha, keldim. Yaxshi. Hozir bir odam chiqib sizni kutib oladi. A, o'zingiz yo'qmisiz bu yerda? Hozir boraman. O'sha yerda bo'lib turing. Hozir yetib olaman. Bo'pti, tezroq keling. Xo'p. Keling, dadasi. Anu Murat chaqirtirdik. Murotmi? Kepti. Tinchlikmi? Ha. Qodirxon akaning ishi bor edi. Qodirxon akaning ularni Murat bilan qanaqa ishi bor ekan? Xullas, Qodirxon akaning bu ahvolga tushishiga Murat aybdor. Nima? Qanaqasiga? Tushunmadim. Shunda anu firibgar investor deganlari Murotmi? Ha. Voy. Kelib-kelib shunga ham ishonadilarmi? Ular qanaqa aqlli odam edilar? Murot fe'lini bilasan-u. Odamlarni ishontirmasdan qo'ymaydi. Ana qaldab ketadi. Ana. 2 yil oldin bizani ham chuv tushirgan-ku. Esimda. Haligacha o'sha pullarimizni ola olmayapmiz. Eshilar xudodan qo'rqmaydim dadasi. Tavba qildim. Teshib ham chiqmaydi. Oy oxirida Qodirxon akaning sudi bo'lar ekan. Yo'g'ay. Hozircha Qodirxon aka Murodni ogohlantirmoqchilar. Agar aybini tan olsa, ish sudgacha bormaydi. Bordi-yu tan olmasa, hammasi sudda ko'rib chiqiladi. Dadasi, bizning ishimizni ham birato'la berib yubormapsiz-da. Biz ham guvohlik bersak bo'lardi Qodirxon akaga. Ancha yordam bo'larmidi? Balki shu bahonada muammoyimiz ham hal qilardik. A? Nima deysiz? Men keraklicha Qodirxon akaga dalillarni berdim. Bahrom olib ketdi. Yaxshi. Qani, Murod bilan gaplashib ko'rishsin-chi, nima bo'lar ekan? Murod. Dadasi, menimcha Murod bilan gaplashishning foydasi yo'q. Chunki uni bilasiz. Nimandir bahona qilib suvdan shundoq quruq chiqib ketadi. Ula bilan qonun bo'yicha gaplashish kerak. O'zi o'sha payt sudga berib yuborish kerak edi. Siz yuz xotir qildingiz-da. Balki hozir qamalib, Qodirxonga shu ahvolga tushmagan bo'larmidilar. Malika. Uzr. Mayli endi. Bu yog'ini kutamiz. Boshqa choramiz yo'q. Ko'raylikchi vaziyat qaysi tarafga qarab yurar ekan. Lekin hayron qoldim. Kelib-kelib shu odam Qodirxon akani hech narsasiz qoldiribdi-da. Ey xudoim. Yo, qanaqa qilib ishonadilar Qodirxon aka? Qanaqa qilib? Mayli. Osh tayyor edi. Yesizmi yo? Yo'q, boylab turibdi. Biron gap bo'lsa telefon qilarsan. Xo'p, mayli. Mayli. Yaxshi borib keling dadasi. Bo'pti. Ehtiyot bo'ling. Ну что же это такое, Bahromboy? Что, шутки что ли? Hazırlashtingizmi men bilan? Ну так же нельзя, дорогой. Nima qilasiz shunaqangi telefon qildirib birovlarga? Ты же сам звонил бы мне. Ke, desiz, man kelaman-ku.
Мы же все-таки мужики. А ирки одамыз ку. Эй, мужик. Бір бәз жим түрің бол шоғар дуар дейс. Отырың. Немаге отыршым керек? Немаге отырамам? У меня времени нету. Нема хаққыз бар мені чақырышке? Ни за что? Талам кесін. Біләз. Нема хаққым барлығын. Телефон қылың, тезірақ кесін. Скажи ему, времени нету. Кегенче Бахромбой. Боладиган ишке чакырыш керек. Хар хил халям-баламга чакырыш керек эмас. Силани депчи, канча ишим оркага кетти. Аман ам аякка турушум керек, аман ам аракат кылышым керек. Hadiganda chaqiraversiz. Ha ish bo'ladimi bunaqada? Bir pas. Jim tura olasizmi? Biz edi. Siz ishlaringiz orqaga ketdimi? Balki siz edi biz ish orqaga ketgandir. Qo'ysangiz-chi Bahromboy. Что ты говоришь? Опять что шутишь, что ли? Hazillashyapsiz men bilan? O'zi asabim buzilib turibdi. Ano arxitektor telefon qilib, mamlaqa ahvol bo'lgandan keyin jahlim chiqib ketdi. Cho. Mama, yosh bolamanmi? Abroz etish kerak, ogohlantirish kerak. Gaplashib olaylik desa bo'ldi-yu. Men telefon qilganimda kelmasdingiz. Ay. Vay, vay, Bahromboy. Siz telefon qilsiz, nimaga kelmayman? Nima man, sizdan qo'rqamanmi? Ha? Qo'rqamanmi? Sizdan. Hey. Boshim mortuvardingiz. Menga qarang. Bu yerga o'zim kelganim yo'q. Siz chaqirdingiz. A teper patirpi, chidaysiz endi. Sabr qilasiz, majbursiz. Tushundingizmi? Men ham hozir o'zimmiz. Zo'rg'a bosib turibman. Nima qila olasiz? Nima keladi qo'lingizdan? Bahromboy, tortishmaylik. U menga tojga es nervi. Mani ham asabim bor. Keyin vozliqni yopaman, qiynalib qolasiz. Shundoq ham ortiqcha muammo qilyapsiz. Не надо, зачем? Торус найсан, тога из блин койла бару. Раса, мани машинда қилгансизлар. Момога. Көмүп. Қанча вақт чет елде жүрдім мен. Вақтым жоғатып. Сіздерді ішіле деп. Оның үстіге қарзға батып кеттім. А сіз болсаңыз, үзір. Bizdi bo'ldi. Bizdi mashinaqa ahvolga tushib qoldingiz deyish o'rniga osmondan kelishingizni qarang. Ey. Boshim mortuvardi dedim. Yaxshi bo'pti. Bosh og'ridan ichvoring. Pentalgin, analgin тоже мне. Ну звони ему. Телефон qiling tog'ingizga. Kesin tezroq. Скажи, человек ждёт, времени нету. Дес. Ну, звони а ему. Хозир телефон қилинг. Мана ўтирибди шу ерда дединг. Бўлинг, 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 қаерда экан, бўлинг, сўранг, қаерда экан. Уйдан чиққанми ўзи? Йўлдами ё ҳали уйда ўтирибдими? Ну, давай, звони. Чой, бой. Ичмасез керак. Dünya az geleme. Bahrom. Bilasizmi dada nimaga ketmayapman? Qiynalayotganingizni o'z ko'zlarim bilan ko'rishim kerak.
Onam qancha azob chekkanini mana shu ko'zlarim bilan ko'rganman. Endi esa siz. Buni qarang. Qachonlardir bizga azob bergandingiz. Bugun esa qo'lingizdan hech nima kelmayapti. Shunchalar ojizsiz. Hatto umringiz davomida to'plagan boyliklaringiz ham bugun hech narsa qilib bera olmayapti. Qilib bera olmaydi ham. Sizni kechirishga harakat qilyapman. Lekin nima qilay, qo'limdan kelmayapti. O'sha xotiralar xayolimdan hech ketmayapti. Mendan xafa bo'lmang. Nima bo'lsa ham otam siz bilaman. Sizga nisbatan bunaqa gaplarni aytishim noto'g'ri. Lekin bu gaplarni o'zim xohlab aytmayman. Xullas, menga nima bo'layotganini o'zim ham tushunmayman. Qayerdan ham sizga zahar berishdi o'zi? Agar kasalxonaga tushmaganingizda balki siz bilan umuman ko'rishmasdim ham. Hayotim yaxshi davom etayotgandi. Endi iziga tushirgandim. Lekin akamning birgina qo'ng'irog'i hammasini barbod qildi. Dada. Turing. İltimos hayotga qayting. Baribir sizni yaxshi ko'raman, nima qiling? Agar sizga hozir biron nima bo'lib qolsa, keyin o'zimni kechira olmayman. Chunki siz haqingizda hammaga yomon gaplarni gapirib tashladim. Vijdonim oldida kim degan odam bo'laman keyin? Turing dadajon. Siz ham bizni tashlab ketmang. Onamdan ayrilganim yetadi. Mayli, hammasi uchun, o'sha yomon xotiralar uchun, o'sha kunlar uchun, hammasi uchun roziman. Men tarbiyasiz qizingizni kechiring, mendan xafa bo'lmang. O'ylamay gapirib qo'ydim. O'z avvalroq sizni yoningizga kelishim kerak edi. Lekin bunga g'ururim yo'l qo'ymadi. Hozir tushunib yetdim. Agar siz bo'lmasangiz, men bu dunyoda hech kimman. Turing, ko'zlaringizni oching, uyg'oning. O'sha kichkina qizingiz keldi. Esizdami? Bolaligimda kichkintoyimni berkalardingiz. Yana bir marta ayting. Iltimos.
Men yana kelaman. Endi sizni tashab ketmayman. Akam ikkalamiz siz oldingizdamiz. Murod. Shu oy oxiriga sud bo'ladi. Agar aybing bo'lsa, hozir tan ol. Vaziyat sudgacha bormasin. Agar tan olmaydigan bo'lsang, sudda hammasi ko'rib chiqiladi. Baribir aybing bo'lsa ochiladi. Qodirxon aka, men aybim yo'q. O'zingiz yaxshi bilasiz-ku. Mana endi zo'r oyoqqa turyapman. Hamma ishim to'xtab qoldi, uylarimni sotdim. Firmani ham sotdim. Uchovimiz ham bitta bir xil joyda cho'chdik. Hamana Bahrom, siz, men, hammamiz bitta kemadamiz. A kemaga tushganni joni bir. Qanaqasiga meni aybim bo'lishi mumkin? Murod, men seni ogohlantiryapman, xolos. Aybing bor demayapman. Lekin aybing bo'lsa, baribir ochiladi. Mayli. Mayli, agar men aybim bo'lsa, may, marhamat, isbotlashsin. Hal sud bo'lsin. A, ko'rib chiqsin o'sha sud, kim aybdor, kimda gunoh bor, aniqlasin. Ana o'shandan keyin kim aybdor bo'lsa, o'sha javob bersin. Demak, rozisan-a? Sud bo'lishiga. Nima, sudgami? Ha. Yo, tushundim. O'zi shu sud nima keragi bor? U nimani hal qiladi? A, bilasiz, sud bo'lgandan keyin odamni sudra-sudra boshlanadi. Bir kunda hal qilishmaydi, oylab, hatto yillab cho'zilishi mumkin bunaqangi vaziyat. A, bu hammasi ortiqcha bosh og'rig'u. Sizni ham tortadi. Mana Bahromni ham tortadi. Hammani ham tortadi. Borib kelaveramizmi? Bo'zchi nima ikkisiday? Yoqdan bu yoqqa. To'g'ri. Qodirxon aka, siz bankrot bo'ldingiz. Mana Bahromboy ham sindi. Ha, men ham sindim. Ha, meni ham tushuninglar-da. Ha, tushuntiribman. Men hech narsa demayapman-ku. Hech kimga da'vogarlik qilmayapman. Hech kimni sudga beraman demayapman-ku. Unda sud bo'lsa yaxshi-ku. Sen ham yo'qotganlaringni qaytarib olasan. Menmi? Menga kerak emas. Kechdim o'sha narsalardan. Roziman, mayli, ketsa keta qolsin. Shu sud. Nima kerak bor shu sudni? Qo'lingizda-ku, to'xta qoling shu sudni. Meni qo'limda emas. Bu ish baribir oxirigacha ko'rib chiqiladi. Orqaga yo'l yo'q. Ha, demak sud bo'ladimi? Bo'ladi. Yaxshi. Mayli, mayli. Bir tomondan bo'lgani ham yaxshi. To'g'ri aytyapsiz. Bahona, meni ham ketgan narsalarim qaytib keladi. Men ham yo'qotganlarimni qaytarib olaman. Yaxshi gap. Xo'p, boshqa gap bo'lmasa Qodirxon aka, menga ruxsat. Menga ruxsat bersangiz, ishlarim ko'p. Mayli, mayli. Bora qol. Bahromboy, mayli, sog' bo'linglar. Yaxshiliklar ko'rishaylik. Salomat bo'l. To'g'ri. Buni aybi bor. O'ynashini qarang.
aybi borligi uchun shuning uchun masxarabozlik qilyapti. Endi vaziyat rostdan ham sudda ko'ramiz. Mayli. Bo'lsin-chi o'sha sud birga bo'lar. Menga qara. Labi xo'jayin. Otaxonni bugunni o'zida yo'qotish kerak. Agar epla olmasang, boshqa joyga ko'chirish kerak. Xo'p, xo'jayin. Mashinani kaltini ber. Sen shu yerda qol. Abduoqa. İflas. Sani günün bitti. Bugün olasın. Doğam senge. Şunca yaxşilik qildi. Lekin sen bilmedin. Şunca payt üstümüzden gülüp geldin. Tuzumuz yiyip, tuzluğumuz getirdin. Maraz. Otxonani tortib aldın. Zavodda aldın. Korkmuyorsam mı? Hamma yo'q kamera bo'lsa. Endi menga farqi yo'q. Hech narsani qiziq qolmadi. Sen qilgan qilmishing uchun javob berishing kerak. O'lasan. Ot. Qo'lingdan keladimi? Keladi. Ot. Nimani kutyapsan? Otama. Bahrom aka. Bu nima qilganingiz? Siz joydami? Farroh. Saralashma. Qachongacha chidab turamiz? Qachongacha bu maras ustimizdan kuladi, ha? Kelishib o'llaring. Shunda imkoniyatni qo'ldan boy berding. Farroh. Bunaqa fursat qadib kelavermaydi. Xo'p. Xo'p, o'ldirsiz ham deylik. Keyin nima bo'ladi? Ayting, nima o'zgaradi? Hech narsa o'zgarmaydi. Hayotingiz barbod bo'lgani qoladi. O'ylab ko'rmaysizmi shuni? Shuncha odam qarab turibdi. Ko'chaning o'rtasida shunaqa ish qiladimi? Hamma yoq kamera bo'lsa. Aka, qamalib ketasiz-ku. Shuni o'yladingizmi? Bilib qo'y. Menga hech narsani qizig'i yo'q. Bu ablaq jonimdan o'tkazib yubordi. Otaxon, Abduvohid, Davron hammasi jonimdan o'tkazib yubordi. Bahrom aka bo'ldi endi. Iltimos. O'zingiz bosing. Ozgina sabr qiling. Kecha shuncha gaplashdik-ku. Shuncha gap qayerga ketdi aka? Charchadim. Baro. Men charchadim. Qaniydi. Shu muammolar hammasi o'tib ketsa. Hayot meni charchatdi. Ey
Eh, Bahrom aka. Shohruh. Ketmadingmi mi balam? Dada. Dada. O'zingizga keldingizmi? Suv beraymi dada? Hech narsa kerak emas. Meni yaxshilab eshit. Hop. Sen anavi Abduvoqtga ko'p ham ishonaverma. Chunki bu ishlarda Abduvoqtning qo'li bor. Hammasini o'sha qilyapti. Lekin o'zidan yaxshi odam yasab oldi. Abduvoqt aka, axir sizni davolatish uchun harakat qilyapti-yu. Shifokorlar bilan gaplashyapti. Ertayu kech kasalxonada, uyga ham ketmayapti. U rol o'ynayapti bolam. Unga meni hayotimni umuman qizig'i yo'q. Agar meni yo'qotsa, hamma narsam unga qolishini yaxshi biladi. Xo'p. Tushundingmi? Tushundim. Ehtiyot bo'l bolam. Dada. Dada. Abduvoqt. Nahotki o'zini yaxshi ko'rsatayotgan bo'lsa. Sizni bu yerdan olib chiqib ketaman. Bu yerda qolmaysiz. Ha. Bu yerdan olib chiqib ketaman. Abduvoqt Abduhalimovich. Otaxonni bu yerdan olib chiqib ketamiz. Qayerga olib chiqib ketasan? Axir otaxon hozir shifokorlar nazorati ostida. Ravshan aka yaxshi doktor topdilar. O'sha yerga olib chiqib ketamiz. Gap otamning taqdiri haqida ketyapti. Tushunarli bo'lgandir. Mayli. O'zing bilasan. Davron, ketdik. Hmm.
Otaxon qani? Otam qani? Otamni qayerga yo'qotdingiz? Sizdan so'rayapman. O'zingni bos. Mana bilmayman. Nima bo'layotganini bilmay qoldim. Otaxon qayerda? O'zingni bos. Bilmayman. Otaxon qayerda? Nima qildingiz, Abduvaxt aka? Qayerga yo'qotdingiz? Hozir kimga kerak bu tomosha? Davron, rostdan aytayapman. Men bilmayman. Bilasan. Sen yo'qotgansan. Agar dadamga biror narsa bo'lgan bo'lsa, javob berasiz. Tushundingizmi? Javob berasiz. Ovozingni o'char. Bilmayman. Bilmayman. O'zim ham hayronman. Qanaqasiga? Kecha ham shu yerda edi. Akbar, Jahon. Qaramadilaring. Tilla. Bu Abduvohid. Yig'ishtir bo'yiningni. Otaxon qayerda bo'lsa ham topasan. Tushundingmi? Otam qayerga yo'qolgan bo'lishi mumkin, Ravshan aka. Hammasini shu Abduvohid qilgan. Bunga javob beradi. Dadajon, hozir o'zim qarayman. Yo'q, kelin. Ovora bo'lmay, o'zim. Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Qodirxon aka. Qani ketaveran. O'tir. Tinchlik xotirjamlik bo'lsin. Allohu akbar. Davron. O'tgan safar kelganingda ham aytgandim, uy sotilmaydi deb. Kelib avvora bo'lsan-da. Uyni sotish niyatim yo'q. Qodirxon aka, bu uy sizga qanaqa qadrli ekanligini yaxshi bilaman. Uyingiz o'zingizga nasib qilsin. Unda nima maqsadda keldi? Kelishim sababi boshqa. Xo'sh. Ochig'i siz bilan ko'p kelishmovchiliklar bo'ldi. Bahrom aka bilan ham muammolar bo'ldi. Bularning hammasi men qurgan reja. Mani Otaxon bilan ham Abduvaxt aka bilan ham odamlari bilan ham ishim yo'q. Unda nima uchun ularni olib yurgandi?
Shunchaki ularning sirini bilmoqchi edim xolos. Ularni ishontirib, ichiga kirib, siz otxonangiz, zavodlaringizni qaytarmoqchi edim. Bu haqda siz bilan hali beri gaplashmaymiz deb o'ylagandim. Lekin vaziyat nazoratimdan chiqib ketib qoldi. Ochig'i eplomay qoldim. O'zim bilan o'zim bo'lib qoldim. Endi oldingizga maslahat qilish uchun keldim. Obba daroni. Nima qali? Sen menga yaxshilik qilaman deb yurganmiding? Qodirxon aka, sizdan ko'p yaxshilik ko'rganman. Ko'p yo'l yo'riqlarni sizdan o'rganganman. Otamga qilgan yaxshiliklaringizni yaxshi bilaman. Aslida uyingizni sotib olish uchun kelganim, Bahrom akani uydan ayirganim, hammasi otaxonning ko'ziga yaxshi ko'rinish uchun qilingan bir reja edi. Lekin otaxonni zaharlab qo'yishdi. Buni Abduvaqt aka qildi. Endi esa Abduvaqt aka otaxonni o'ldirmoqchi. Agar otaxon o'lsa, sizning hamma mol-mulklaringiz Abduvaqt akaga qolib ketadi. Otaxonni kasalxonadan olib chiqmoqchi edim. Ulgurmadim. Nega endi? Nima bo'ldi? Qodirxon aka. Otaxon yo'q. Hech kim topolmayapti. Kimdir uni kasalxonadan olib chiqib ketibdi. Bu ishni o'zim qilmoqchi edim. Lekin mendan oldin kimdir eplabdi. Agar hozir otaxonni topolmaydigan bo'lsak, hamma narsani unutishimizga to'g'ri keladi. Hech narsangizni keyin qaytarib ola olmaymiz. Endi menga sizning yordamingiz kerak. Bu vaziyatda menga yo'l yo'riq ko'rsatmasangiz bo'lmaydi. Bir o'zim qiynalayapman. Otaxonni topish kerak Davron. Buni mol-mulkimni qaytarish uchun aytmayapman. Shunchaki otaxon farzandlarini baxtiga sog' bo'lish kerak. Qodirxon aka, u odam sizga shuncha yomonlik qildi. Ko'chada qoldirishiga sal qoldi. Yana gapirayotgan gapingizni qarang. Hammamiz ham insonmiz. Beayb parvardigor. Inson o'zi shunaqa, unutguvchi. Mayli. Biron narsa o'ylab toparmiz. Sizdan yana bir iltimosim bor. Nima ekan? Siz bilan bu kelishuvimizni iloji bo'lsa hech kim bilmasin. Hatto Bahrom aka ham.
tushunarli. Nima desan shu? Meni tushunganingiz uchun rahmat. Ochig'i ancha yengil tortdim. Endi men boray. Agar biror yangilik bo'lsa, aloqaga chiqaman. Boshqa taraflarini o'ylamang. Hammasini hal qilamiz. Meni to'g'ri tushunganingiz uchun rahmat. Bahrom aka. Sen bu yerde ne bakıyorsan? Tog'iz, mana bu qadirdan uyini sotib olaman deb keluvdim. 500 ming taklif qilsam, rozi bo'lmadilar. Bu uy uchun yana qancha berish kerak o'zi? 500 ming arzimaydi-yu. Tog'am senga bu uy sotilmaydi deb allaqachon aytganlar. Yana nimaga kelding? Nima xohlaysan o'zi? Maqsading nima? Qo'ying aka, qizishmang. Aytgancha, eshitdim. Ishsiz yuribsiz ekan. Xohlasangiz sizga ham ish bor. Yonimga keling. Qo'limda ishlaysiz. Evaziga uyingizni qaytarib berishim mumkin. O'ylab ko'ring. Hech qachon. Assalomu alaykum, to. Va alaykum assalom. Davron, yana kelibdimi, to'g'a? O'tgan safar siz unga uy sotilmaydi deb aytdingiz-ku. Nima xohlayapti o'zi? Maqsadi nima buni? Yo, atayin ustimizdan kulgani kelyaptimi? Lekin men Davronni bunaqa bo'ladi deb o'ylamadim. Hali kuni kasalxonaga borsam, u yerda ham yuribdi. Abduvaqt bilan oshna bo'lgan o'zicha. Bu bola kimdan foyda bo'lsa, o'shani oldi degandi. Mayli, qo'y bur. Asabingni buzma. O'zing bos. To'g'ri, qanaqasiga? Shuncha ish bo'ladi-yu, men o'zimni bosaman. Sizni hayron qoldim xotirjam o'tirganingizga. Shunaqa xotirjam o'tiraversak, hamma xohlagan ishini qilib ketadi, tog'a. Ularga javob qaytarishimiz kerak-ku, tog'a. Unga qancha yaxshilik qildingiz? Otasigacha. Nima u, hammasini esdan chiqarib qo'ydimi? Bahrom. Yaxshilikni kimdir bilishi uchun qilmaysan. Bu ishlarga kelsak, peshonada borini ko'ramiz-da. Mayli, qo'yaver. Xohlagan ishini qilsin. To'g'ri, tog'a. Peshonada borini ko'ryapmiz. Lekin o'zimiz ham harakat qilishimiz kerak-ku. Bo'ldi, Bahrom. Bo'ldi. Bu ishlar bilan san ishing bo'lmasin. Men o'zim hal qilaman, xo'pmi? Iloji bo'lsa, aralashmagin. Yana o'z boshimchalik qilib bir narsalarni boshlab yurma, xo'pmi? To'g'ri. Abduvaqtni ham, otaxonni ham, Davronni ham yo'qotish kerak. Ana Murod topib o'zim. Uni nima qilish yaxshi bilaman. Xullas, sen meni tushundin. Bo'ldi. Bor, o'zing bosib ol. Sizni tushunmayman, to'g'ri. Keyin shu bo'lasan.
kollasın yaratken igem uzadan uzgaga muhtaç kalmasın. Ahirge bir günlük ömrün kalsa ham hayatta hiç kimge künün kalmasın. Mendesin kollasın yaratken igem uzadan uzgaga muhtaç kalmasın. Ahirge bir günlük ömrün kalsa ham hayatta hiç kimge künün kalmasın.